Keladi. Shaharga. Yaxshi. Xo'p, bismillahirrohmanirrohim. Boya aytdik. Mana bu orqamizdagi tog' mana Uhud tog'i. Domla ona bo'ladi. Qaysi gaplashmayman. Uhud tog'i desang keladi. Bo'ldi, Uhud tog'i deydi. Bo'ldi, oladi. Uhud desa bo'ldi deydi. Bitta Uhud deb qo'ysa. Mana bu tog'ni nomi Uhud tog'i. Uhud degan nima degani? Kim aytadi? Ha? Yakka degani. Yakka degani. Nimaga yakka bu? Bu tog' yo'qmi boshqa tog'? Bor tog', mana tog', mana tog' desa, Bundan ajralib hammadan ajralib turgan yakka tog' bular. Bu bitta. Bo'lib ham jannatdan tushirilgan yakka tog' bo'lganligi uchun ham bu ikkita. Yakka deyiladi. Bo'lib ham tog'larning ichida musulmonlarni yaxshi ko'radigan tog' mana shu tog'. Rasululloh aytdilarki, Uhudun yuhibbuna. Uhud bizni yaxshi ko'radi. Biz ham uni yaxshi ko'ramiz deganlar. Payg'ambarimiz yaxshi ko'rgan narsani biz ham nima qilamiz? Yaxshi ko'ramiz. Aytib, Uhud biz seni yaxshi ko'ramiz deb aytaveramiz toqqa. Chunki u demak ancha muncha moddada nima bor ekan, hissiyot qanchadir bo'lar ekan. Ba'zi shopirlar mashina toychog'im toychog'im desa, ha bo'ladi. Yo'q, o'zi bor narsa ekan. Ancha muncha modda, ancha muncha narsalar ham Alloh taolo bergan bir narsa eshitib qolishi yoki bir narsa qilib qolishi mumkin ekan, bor narsa ekan. Yoki farishtalar shunga yarasha bir narsa berishi, baraka berishi Alloh izni bilan mumkin ekan. Tushunarli? Uhud tog'i uzunligi 12 kilometr. Uzunligi aşağıdan maqqacha 12 kilometr. Eni 3 kilometrdan boshlab 7 kilometr. Ba'zi joylari 7 kilometr deydi. Nimaga buni aytyapsan desangiz, haramda janoza o'qiyapmiz a, har namozdan keyin. Iloji boricha har namozdan keyin bo'lyapti. Har bittasiga mashincha savob olasiz. Tasavvur qilyapsizmi? Uhud tog'icha savob hadisda bor. Chunki mayyitni oxirgi safarida bu bizni ustimizdagi oxirgi haqqi mayyit. Janoza o'qib qo'yishimiz. Janozadan maqsad nima? Duo. Buni haqqiga duo qilamiz. Alloh buni kechir. Alloh buni kechir, mag'firat qil, gunohini o'chir. Bu yoq oxirati obod bo'lsin, endi yordam berib yubor. Biz shunchamiz turibmiz, ham qo'limizdan kelganicha senga topshirdik. Mayyitni degan duoni qilamizda bizchi. Ana shu haqqi uchun Parvardigor bizga mashincha savob beradi. Kim uni olib ergashib borib baqiyaga ko'msa yoki yurtimizda qabristonlarga borib ko'msa, yana shunchalik savob beriladi. Uhud tog'ida boya aytganimizdek payg'ambar alayhissalom Madinadan chiqib kelarkan Quraysh qabilasi mana bu maydonga joylashgan mana. Orqamizda turibdi bu maydon. Mana shu yerda Quraysh bo'lgan hammasi. Mana shu maydonga Quraysh qabilasi joylashgan. Payg'ambar alayhissalom qarasa ular kelib joylashib bo'libdi. 3000 ta odam. Yo'lda kelib may kelganda munofiqlarni odamni ko'rib, munofiq odam qo'rqib, nima qildi? Qaytib ketdi. 300 ta odam qaytib ketib qoldi. Xotinlarimiz qolib ketdi, biz qaramasak bo'lmaydi degan bahona bilan 600 ta odam qoldi. Nima 670 qancha ham. 300 ta odam qaytib ketdi. Payg'ambar alayhissalom mana bu ko'ribdi xurmo bog'lar. Ana shu xurmo bog'lari oralab, mana o'tib narigi betdagi ana shahidlar maqbarasi turibdi-yu. Ana shu nandirog'iga kelib joylashdi. 1000 ta askar. 700 ta qoldi. Qarasa, lashkarni o'rganib chiqdi. Lashkarda 200 ta ot bor ekan, Xolid ibn Valid boshchiligida отдельный kutib turishibdi. Rasululloh payqadi, bular orqa tomondan urmoqchi ekan. Deb turib, hozir sizlar turgan bu tog'ni nomi nima? Yo'q, bu Kamonchilar tog'i. Uhud mana. Bu tepalikning nomi bu tog' Kamonchilar tog'i. 50 ta kamonchini payg'ambar alayhisalom shu yerga joylashtirganlar. Hozir bu yerda 50 ta kim turibdi? Fotograflar turibdi. Hamma o'zi tavba, zamonlar aylanib o'zgarib qo'yapti deysizlar. Zamonlar aylanib bu yerda faqat kamonchilar Rasulullohning ishga turgan, jonini beraman deganlar turgan bo'lsa, zamon bir aylanib o'rniga kamonchilar bo'lib qoldi endi. Subhanalloh. Xullas 50 ta sahobani payg'ambar alayhisalom shu yerga joylashtirdilar. Aytdilar, yutsak ham, yutkizsak ham ustimizdan kelib boshimizdan qushlar cho'qsa ham jilmanglar jonlar. Iltimos jilmanglar. 3 marta 4 marta ta'kidlab aytdi, jilmanglar. Sizlar vazifangiz shu yerda bizni himoya qilib turish. Nariyoqda boshlandi muboraza boshlandi. Ya'ni arablar eskidan yakka makka olishuv bilan boshlab ko'rishadi. Kuchni nima qilish uchun? Sinab ko'rish uchun. Birinchi bo'lib nari kofirlardan eng katta pahlavonni olib kelishdi. Chunki Badrda yutkazib qo'yishuvdi-yu. Ana shu kuchliroqni olib kelamiz deb olib kelishdi. Ansorlar. Madinaliklarning nomi nima edi? Ansorlar. Ansorlar nima degani? Yordam. Aylanib ketay. Yordam beruvchilar, moli bilan, joni bilan, uyi bilan, vatani bilan yordam ber ansorlar nomini olgan. Alloh taolo Qur'oni Karimda val ansor, ansorlar deb Qur'oni Karim ko'p aytgan buni. Alloh yo'lida yordam beruvchilar ansorlar deydi. O'sha ansorlar payg'ambarimizni Makkadan olib kelayotgan payti bay'at berishgan, lafz berishgan. Xotinimizni, molimizni himoya qilgandek himoya qilamiz siz deyishgan. Mana o'sha kuni himoya qiladigan paytimiz keldi deb turib bular qattiq qatnashgan. O'sha jangda mana o'sha maydonda bitta ansorlar chiqdi, haligi odam uni shahid qilib qo'ydi. Keyingisi uchtasini keltirib qo'ydi. Sahobalar ruhan nima qildi? Ezilib qolishdi, cho'kib qolishdi. Shunda payg'ambar alayhissalom sahobalari makkalik Zubayr ibn al-Avvom roziyallohu anhu aytdiki, inshaalloh Alloh izni bilan men yutmasam bo'lmaydi shekilli deb bu yuziga niqob taqib o'rtaga maydonga chiqdi. Orada ancha olishgandan so'ng ikkala kuch bir-biriga teng kelgandan so'ng hiylaga o'tdi. Urush nima? Hiyla. Bu hiyla yomon narsasi yolg'on bo'lmasa, yaxshilik bilan hiyla qilib, yaxshi murosa qilsa bo'ladigan nuqta. Goho hayotda er xotinning o'rtasida muomala bo'ladi. Qo'rs bo'lib turib olish xato. Er ham ayol ham sal-pal yonbosh bersa nima qiladi? Joyiga tushib ketadi, hiyla qilib ozgina yaxshi gapirib muomala qilsa bo'ldi. Isloh bo'lib ketadi. Hali sahoba qilichini yo'l tashlab yuboruvdi, sanchib qo'ydi yerga. Man turganlar tinchlikmikin, nimani qildi deb o'ylangungacha narigini tuyasini ustiga o'tib olib, quchoqlab olib, orqasidan yiqituvdi, qilichni oldiga tushdi, ashatay solib qo'ydi. Sahobalar xursand bo'lib ketdi, Allohu akbar, Allohu akbar deb baqirishdi. Bu takbirni u Madinada haramda turgan ayollar eshitgan ekan. Xursand bo'lib ketishgandan haligi lashkarda ruhan anaqasi oshib ketdi. Ashuni ko'rib payg'ambar alayhissalom har bir payg'ambarda yordamchisi bo'ladi. O'ng qo'l vazir yordamchisi bo'ladi. Meni yordamchim Zubayr degan. O'sha kunda olgan Havariy degan nomda o'sha Uhud jangida olgan. Tushunarliga shu bilan jang boshlanib ketib, Hamza roziyallohu anhu bu sher, Allohning sheri edi. Safni yorib, oxiri qochdi haligi 3000 askar 700 ta odamdan tum-tarang qochib ketdi. Orqada xotinlar bor edi. Abu Sufyonning xotini Hind va 5-6 xotinlar kelishuvdi. Ey o'g'il bolalar, qayerga qochishyapsan deb desa ham qaramasdan qochib ketishdi. Quvlab ketib qolishuvdi. Jangni mayda turgan sahobalar, voy bizchi? U biz ham olaylik, g'animat olaylik, trofey olaylik, ozgina nima qilib dunyo matosi olaylik. Rasululloh aytganini unutib tushib ketib qolishdi. 6 sahoba qoldi xolos. Ey Rasululloh ketmanglar degan, ey tushib ketib qolishdi. Bundan foydalangan Xolid ibn Valid 200 ta otliq bilan Makka nima qildi? Mayqarab orqamacha kelishdi. Buni ko'rgan payg'ambarimiz ko'rdi. Rasululloh orqada turuvdi. Ko'rdilarda, ah xato ketdi. Endi Rasulullohda ikkita variant bor edi. Yo toqqa chiqib ketib qolish, o'zini qutqarib qolish, yo maydonga yugurib borib sahobalarga e'lon qilish. Rasulullohning kimligi bilinib qolsa, hamma kimga qarshi? Rasululloh qarshi. Rasulullohni o'ldirish payti chiqib qoladi. Rasululloh jonini o'rtaga soldida sahobalarni qurbon bo'lib ketsa holini baqirdi. Ey sahobalar, qaytinglar ortimga, men mayerga may kelinglar, orqadan kelyapti dedi. Unda o'sha kechib qoldi. Sahobalar keyingacha otliq manaqasi yurib ketib, hamma tepalarga o'tib ketdi. Rasululloh ham hududicha chiqib ketdi. Otliqlar bir borib kelgandan keyin hamma 3000 askar may haydab bordi. O'rta sahobalar g'ijja bo'lib qolib ketib qoldi. Ashetda o'lib ketdi 70 ta odam. Hamza ashetda o'ldi, roziyallohu shahid bo'ldi va undan boshqa 70 ta sahoba shu qurbon bo'lib ketdi. Payg'ambarimiz yo'q. Qayerda? Hududda. Rasululloh sallam hududda edi. Sahobalar qarasa Rasululloh yo'q. Mus'ab ibn Umayr degan sahoba bo'lardi. Makkalik eng katta boy zodagon xotinning farzandi edi. Islom kirgandan keyin onasi qaytsang qaytasan, onajon men qayta olmayman, men payg'ambarimizga e'tiqod qilganman. Hamma yo'g'ini uzib qo'ydi. Bechorani ustida nechta yeri yomog'i bor edi, shu boy bola edi o'zi. Rasulullohga yuzi jihatdan o'xshadi. O'shani shu yerda ko'pchilik o'ldirishadi. Muhammadni o'ldirdik deb o'ylab olishadi. E'lon bo'lib ketadi lashkar ichida. Muhammad o'ldirildi, Muhammad o'ldirildi. Payg'ambarimiz nimaga chiqa olmayapti? Ha. Yo'q. Hududan chiqish qiyin. Chiqish qiyin. Yetkazadigan narsalar. Nima edi? To'g'ri, nimaga chiqa olmayapti quduqdan? Kim aytadi? Ha, ikkichilar. Ustidagi sovut bilan boshi dubulg'a bor edi, u og'irlik qilyapti. Necha yoshda edi payg'ambarimiz? Aytgan odamga hadiyam bor. Aytsin. Ha, yo'q. 16 yoshda. 46 mi? Ha, yo'q, bor. Xullas, payg'ambar alayhisalom 40 yoshda payg'ambar bo'ldi. 13 yil Makkada yashadilar. 53 kirdimi? Badr jangi nechinchi yilda bo'lgan? 2-yilda bo'lgan. 55 bo'ldi. 56 yoshda edi. Men aytdim 56. Hamma aytdinglar tamom deydi. 56 yosh. Eskida 100 yil berardi man eskida. 56 yoshdagi sallallohu alayhi vasallam yosh katta kishi edi. Asham bo'lsa ham chiqib olsa bular chiqa olmay qoldilar. Ungacha jang maydonida ichida sahobalar sarosim tushib qoldi, Muhammad o'ldi. Ba'zi sahobalar kelib mana shu joylarga o'tirib olgan ekan. Sa'd ibn Muoz roziyallohu anhu va boshqa bir sahobalar payg'ambarimiz o'lgan bo'lsa hayotda nima qizig'i qoldi? Shok. Shokda salvasada kelib o'tirishib olgan. Ana shu yerda sahobalar ichidagi Abdulloh ibn Harom keldi. "Ya Sa'd, nima o'tiribsan? Nima bu o'tirish bu? Payg'ambarimiz o'libdi, endi nima qilishga hayronman. Payg'ambarimiz o'lgan bo'lsa, Rasululloh o'lgan joyda o'lmaymizmi biz? Payg'ambarimiz o'lgan joyda o'lmaylikmi? Rasulullohdan keyingi hayotda bizga nima qizig'i bor? Turmaga. Vallohi jannatni hidini hech sezyapman men yerda men. Ey, tur dedi. Ikkalasi turdi, harakat boshlandi, yana orada payg'ambar alayhisalom chiqardi. Chiqarishdi. Chuqurga, quduqqa tushgan paytda bu duburg'a Rasululloh betiga kirgan edi. Temiri bo'ladi-yu, ikkita yanog'i kirgan. Endi qonayapti. Rasulullohni bitta chisingan. Endi ahvol og'ir. Rasululloh chiqdilarda aytdilarki, payg'ambarini yuzini qonatgan qavm qanday endi yutsin bular? Qanaqa qilib bular jannatda bo'lib oladi endi? Payg'ambarini yuzini urib qonatgan, o'ldirishga harakat qilgan qavm qanday yutsin bular? Subhanalloh. Dedilarda, turdilar, chaqiring, yonida sahoba Sa'd ibn Abi Waqqas chaqiring hammani. Chaqiring. O'zi ham baqirdi, "Ey yigitlar, men mayerdaman, yig'ilaylik meni oldimga" deb baqirdi. Yana ikkinchi bor baqirdi. Hamma Muhammad ovozini eshitib Rasulullohda. Yana shu tomon yurishni boshladi. Sahobalar ham kelyapti, dushmanlar ham kelyapti. Endi iloji yo'q, bo'lmasa hamma sarosima tushib qoldi. Shunda Rasululloh yonida turgan 7 ta ansor bilan 2 ta muhojir sahoba bor. 7 ta ansorlar himoya qilib turishuvdi. Payg'ambar alayhisalom aytdiki, bugun qaysi bir odam men bilan shu yerda jon berar ekan, qiyomat kuni jannatda qo'shnim bo'ladi. Qiyomat kuni jannatda meni oldida qo'shnim bo'ladi dedi. Ana shunda ko'rasizda endi sahobalarni Rasululloh jannatda qo'shnisi bo'lish uchun nimani bergan bo'lardi? Men ham rozi edim. Jon fido edi Rasulullohni meni qo'shnim bo'ladi jannatda dedi. Hali 7 sahoba hammasi Rasululloh himoyasida turishib oldi. Kelayotganlardi. 2 ta muhojir bor dedi. Bittasi Sa'd ibn Abi Waqqas, ikkinchisi Talha ibn Ubaydulloh edi. 2 ta sahoba bor edi. Talha oldiga chiqib oldi, Sa'd ibn Abi Waqqas Rasululloh orqasida edi. Endi kamon otayotgan, nayza otayotgan Sa'd ibn Abi Waqqas Rasululloh o'tiring. Rasululloh o'tiring. Ehtiyot bo'ling, Rasululloh o'tirdi. Sa'd ibn Abi Waqqas kamon otib turdi, kelayotganga. Rasululloh aytayapti, kamonni olib, ota enam senga fido bo'lsin, Sa'd, ot bolam dedi. Ota enam bitta odamga Rasululloh ota enasi fido qilgan. Kim o'sha? Sa'd ibn Abi Waqqas. Ota enam senga fido bo'lsin, bir don odam shu soatga aytgan. Ota enam senga fido bo'lsin, ot Sa'd, ot Sa'd deb turdi. U aytyapti, Sa'd, otyapman deydi. Ba'zilar kelib deydi, Rasululloh oyog'ini tog' yiqiladi deydi. Kamonni Rasululloh olib beradi, yana otaman deydi. Kamon bitta o'q 5-6 marta qaytib keldi oldimga deydi. Allohning buyrug'i bilan kelib yonimizga yiqilaveradi deydi. Talha deydi chiqib olgan deydi, qo'li bilan to'sayapti deydi. Kelayotgan qilichni ham to'sayapti deydi. Kamonni ham to'sayapti. Ashu asnosida bitta kamon kelib, nayza kelib qo'liga sanchildi, o'ng qo'liga. Sanchiluvdi, "O'q" dedi. Payg'ambarimiz shunda ham da'vatni qoldirmadi. Aytdi, eskida bismillah deganingda, hozir shu dayzani bismillah bilan kutib olganingda jannatda qurilayotgan qasrni ko'rarding hozir. Bismillah desa bo'ldi. Ayollardan jannatda qasrini shu dunyoda ko'rgan kim bor? Kim bor? Kim bor? Jannatdagi qasrini yer yuzida ko'rgan ayol bor. Kim bor? Sumaya. Osiyo onamiz, Fir'avnni ayoli. Fir'avn zulm bergan sari bismillah, Allohim seni nomingga deb turgan sari Alloh jannatdagi qasrini ko'ziga ko'rsatib beraverdi. Urgan sari kulavergan Osiyo onamiz. Fir'avn urgan sari kulganda, u jinni bo'lib qolibdi bu degan oxiri. U jannat, robbi ibnili baytan fil janna. Alloh jannatda menga qasrlar qurgin deb turgan urgan sari. Va najjini min fir'auna va amalihi va najjini minal qawmiz zolimin. Zolimlardan Alloh tushunarliga hali yer Talhani xullas payg'ambar sahobalar kelishi bor. Sahobalar kelayotganlar ichida Abu Bakr bor edi. Rasulullohni o'ldi deganlar hamma shokdan Rasululloh ovozini eshitib ashtan yurishib kelishni boshladi. Abu Bakr yugurib kelarkan bitta sahobani ko'rdi. Mana shunday turib olgan, endi qilichni ham olyapti, nayzani ham olyapti. Qarab turib Talha bo'lgin, uzoqdan chang, maydon chang. Talha bo'lgin, Talha bo'lgin deb niyatda keldi. Nimaga? Birinchidan qabiladoshi edi. Ikkinchidan islomiga Abu Bakr sababchi bo'lgan edi. Shu odam men turolmadim. Turolmagan o'rnimga kim? Talha tursin degan maqsadda Talha bo'lgin, Talha bo'lgin deb keldi. Rostdan Talha sahobalar yetgan paytda Talha endi kelgandan keyin o'zini tashlab hushdan ketib qoldi. Qon endi 70 nechta ham joydan nayza yegan. Payg'ambar alayhissalomda sahobalar kelib qarashlar, menga emas, menga qaranglar, bu ko'proq haqli dedi. Olinglar, olamiz dedi. Endi men Rasulullohda yurishdan nima qilyapti? Haligi temir to'siyapti. Chiqaraman deb Abu Bakr harakat qildi, bo'lolmadi. Eplolmadi. Abu Bakr odam Rasulullohga hali mehribon edi. Endi ozor berib qo'ymay deb sekin qilib bo'lmay qoldi. Shunda qaysi sahoba chiqargan? Qaysi sahoba chiqargan dubulg'asini Rasulullohning yuzidan? Yo'q. Ana, ha. Ha. Abu Ubayda Omir ibn Jarroh. Qarasa Abu Bakr halimlik qilib eplolmayaptimi? Agar ijozat bersangiz men chiqaray, Abu Bakr dedi. Mayli dedi. Shunday tishini qo'ydi. Qo'lda chiqmayapti. Kelib qolgan. Shiddat ortdi. Avvalgi tishida ikkita quyon tishi bor edi. Mochini tortuvdi. Bittasi chiqdi ham, tish tushib ketdi. Boshqa odam bo'lsa, bay bo'ldi, bu yoqqa endi oq qonab ketdi, Rasululloh bir chekka borib olgan bo'ladi. To'g'rimi? Hozirgi odamlar bo'lsa. Ikkinchi tishini ham berdi, ikkinchi duburg'an chiqarish uchun. Kamchi, ashkini kamchi yo'q qoldi. Sahobalar aytadi, ichimizdagi eng chiroyli kamchilik Abu Ubayda deydi. Haligi tishi xurik turardi ekan. Tushgandan keyin chiroyli ketdi. Eng chiroyli kamchilik ba'zi insonda labini ustida turadi tishi. Chiqilgandan keyin labi joyiga tushib, hamma joy o'ta chiroyli bo'lib qolgan deyishadi. Abu Ubayda Omir Jarroh Rasululloh sollallohu alayhi vasallam ketdi dedi, sahobalar ko'tarib ko'tarishdi. Rasululloh yo'lda ketarkan Talhani ahvolini ko'rib aytdiki, avjaba Talha. Senga jannat vojib bo'ldi bolam dedi. U degan jannat farz bo'ldi degan. Kelishing farz bo'ldi senga. Bo'ldi, ishni qilib bo'lding sen dedi. Yo'lda ketishar ekan mana toqqa chiqishni boshlashdi. Mana tog'da tog', Uhud tog'iga. Endi chekinyapti bular. Yo'lda katta bir xarsang tosh chiqib qoldi. Chiqish kerak. Rasululloh chiqish ustida nimasi bor? Sovti bor, dubulg'a bor, qonayapti yuzi. Haligini ustiga chiqish uchun endi Rasululloh qarasa chiqa olmayapti. Shunda ham haligi zukko sahoba Talha qon oqyapti, boshqa qilyapti, qarasa bo'lmaydi. Yugurib kelib belini tikka qilib berdi. Bunda yengish berdi. Rasululloh qadamini ayog'ini qo'yar ekan, jannat senga yana bir marta vojib bo'ldi. Ikki marta jannatni o'ziga farz qilib olgan sahoba kim desa, Talha degan sahoba. Jannat o'sha vojib bo'lganlar hammasi bilan birga payg'ambar Uhud tog'iga chiqib qoldilar. Quraysh mayerda maydonda qoldi. Endi qolganlarni endi iyag'ini kitobda o'zi o'qib olasizlar. Men vaqtinglarni olmay, vaqtimiz ham kam. O'lganlarni ustidan kulishib, burnini kesib, qulog'ini kesib, Hamzani qornini yorib, jigarini chaynashib, rosa masxarabozlik qilishgan. Payg'ambar alayhissalom ertadan keyin tushganlar. Tushsa ahvol asha. Rosa yig'ilganlar. Endi rahmi keladi sahobalarini, Alloh uchun murnini, Alloh uchun qulog'ini berganlarini ko'rsa. Aytganlar, men bularga bu dunyoda guvohman. Alloh sen bular chiroyli qabul qilgin. Qiyomat kuni bandam Munning qani nimaga kesilgan desa nima deydi? Alloh sen uchun kesilgan. Guvohligi o'zi bilan bu juda katta sharaf bu ularga berildi. Tushunarli? Hamzani ko'rib rosa yig'ladilar. Hamzani bitta opasi bor edi. Kim? Ha, kishilardan ikki opalar bo'lsa mana. Ha, kim? Ha? Safiya, aynan Alloh ilm bersin. Haligi lashkar ketarkan, ketib bo'lgandan keyin mayatdagi qirg'inni eshitgan Madinadagi ayollar 5-6tasi kelishdi boshladi. O'shalar ichida Safiya onamiz bor edi. Rasulullohning ammasi, Hamzani opasi edi. Bir qorindan tushgan opasi edi. Eshitib, Hamza o'lganini eshitib chidamadi, yetib keldi. Payg'ambar alayhissalom Hamzani yonida turar ekan, qarasa Safiya ammasi kelyapti. O'g'li kim? Safiyani o'g'li. Zubayr ibn Avvom. Zubayr ibn Avvomga bor bolam, bor Rasul ayinga kirmasin, man kelmasin, ko'rmasin ukasini dedi. Ko'tara olmaydi, bu burni kesilgan, quloq kesilgan, qoni yorilgan, ko'tara olmaydi. Bor bolam ayt, kelmasin dedi. Yugurib Zubayr ona dedi, qoch bolam yoningda dedi. Qoch. Ona Rasululloh buyurib degan to'xtagan, asha to'xtagan. Ayol kishi bo'lsa ham Rasululloh buyurib degandan keyin to'xtagan. Rasululloh bir to'xtayman. Mo kafanni olib bor ukamga olib berdi. Ash turib ham ko'rma, ishonasizmi? Boshqa ayol bo'lsa ko'rib qolar, hallashib qolar, yo'q unaqa demadi. Rasululloh buyurayotganman, to'xtayman degan. Kelmadi, ko'rmadi. Shu narsaga qaytib ketaverdi. Sofiya onamiz. Payg'ambar alayhissalom hamma shahidlarni jamlab, yig'ib, ana u biz hozir borib salom beradigan maqbaraga nima qilganlar? Ko'mganlar. Ko'mganlar. Endi u paytda ketmon yo'q, kerki yo'q, toshli joy. Haligilarni ko'markan payg'ambar alayhissalom juda qiynalganlar. Endi oson emas, o'zini sevgan sahobalarni o'z qo'llari bilan ko'mishi oson emas. Ko'markanlar qabr ozligidan 35 ta qabr kamlangan. 35 ta. Ikkita odamga bitta qabr. Kimni birinchi qo'yish kerak? Kimi? Ikkita odamni bittasi qaysi biri afzal? Kimi afzal? Bu endi ulug' sahoba qolganlarchi? Kimi muqaddam qilganlar? Ha? Yo'q. Qur'onni ko'p bilganlarni muqaddam qilganlar. Qaysi bir ko'p yodlagan deydi sahobalar, mo ya Rasululloh ashuni avval qo'yadi. Qarang, Qur'on qanaqadar zo'r narsa ekan. Qancha yodlagansiz desa hozir bilmaysiz, amma porasi ham bor, yo'q orasida. Kim ko'p Qur'on yodlagan bo'lsa, bu dunyoda ham, qabrda ham, kerak bo'lsa jannatda ham ko'taradi. Allohning kalomi kallasida bo'lgan odam yutdi bu odam. Qo'lingizdan kelgancha qancha suratni eplasangiz qo'shib ketavering umringiz davomida. Allohning kalomi qabrda yordam berar ekan. Payg'ambar alayhissalom ana shu yerda ikkovi shahid bo'lmasa, u ham shahid, bu ham shahid. Qaysi biri ko'proq Qur'on yodlagan deyapti. Desa palonchi desa, ana shuni birinchi olib kelib qo'yishadi. Keyin yoniga ikkinchisini olib kelib qo'yadi. Qarang, qabrda ham muqaddam to'rida kim turar ekan? Qori yoki bitta sura, bitta harf ko'proq yodlagan bo'lsa, ana shu o'tib ketaverar ekan. Tushunarli? O'shanda qilib 70 ta sahobalar shu ko'mganlar. Tarix rivoyat, shahidlar qayerda o'lgan bo'lsa, asha ko'miladi deydi. Joni qayerda olgan bo'lsa, shahidlarda asha ko'miladi. Ular alohida joy ko'milmaydi. Ana qabristonga olib borib ko'mmadi. Yonida qabriston yo'q, shahidlar o'lgan yerga ko'miladi. Bir sahoba mana u tushamiz. Mana tog'ni yon bag'rida o'lgan ekan, payg'ambar alayhissalom ashaga ko'mamiz dedilar. Uni ashaga ko'mishdi. 150 yildan keyin sel kelib, hali qabrning ustini ochib qo'ydi. Usti ochilib ketdi. Asha yerda yotgan shahidning usti ochilib, Rasulullohdan keyin ancha 140 yildan keyin bo'lar ekan. Haligi shahidni sahobalar, olimlarni buyrug'i bilan ichkariga nima qilib ko'chirishdi. Ko'chirishar ekan, ko'rishgan. 150 yildan keyin sochi oqarib ketgan, xolos, boshqa hamma yarashib turgan ekan. Soch prosta oqarib ketgan, kuchi yo'qligidan. Hattoki haligi jildini chekkan paytda qo'lini haligi og'riq bo'lgan yeri ushlab o'lgan ekan, roziyallohu anhu, shahid bo'lgan ekan. Qo'li qimillab ketsa qon ham oqqan ekan haligi. Olib ichkari ko'mishgan. Bu ulug' insonlar biz qilishimiz kerak bo'lgan xizmat ularga nasib bo'ldi. Rasulullohning himoyasiga jonini bergan sahobalar mana shu yerga ko'milgan. Nechtasi? 70 tasi. 70 ta sahoba. Badrda qabristoniga biz avvalgi guruhlarni olib borganmiz. U yerda 13 ta sahoba ko'milgan, xolos, 13 dona. Mayda 70 ta jannatiy sahobalar bor. Bu yerda Hamza bor. Rasulullohning amakisi. Shahidlarning eng oliysi sayyidi shuhado. Bu yerda Mus'ab bor. Boy, badavlat bola edi. O'lgan kuni boshiga kafan tortishsa, oyog'iga yetib ochilib qolardi. Oyog'iga tortsa, boshini ochilib qolardi. "Ya Rasululloh, nima qilamiz?" desa, "Boshini to'singlar, oyog'iga ko'katdan o'rab qo'yamiz", dedilar. Ko'kat o'rab qo'yishgan, boy, badavlat edi, ishonasizmi? Lekin Alloh taolo bu dunyoni hisobi bilan emas ekanda. Bu yerda Abdulloh ibn Jahsh bor. Rasulullohni ammasini o'g'li bu ham, Otikani o'g'li. Bu yerda payg'ambar alayhissalomning sahobalar ichida eng zo'rlari bor. Jobir ibn Abdullohni otasi Abdulloh ibn Harom bor. Jobir roziyallohu anhu otasi Uhud jangi bo'lishidan ilgari o'g'li ham, otasi ham jang ketishsa, "Bolam, sen qolasan." 9 ta qizi bo'lgan. Nechta? 9 ta qizli bo'lgan. Lekin biror marta Allohga shikoyat qilmagan ekan, "Qizim ko'payib ketdi", deb. Hech ham. 9 ta qizi bo'lsa, Olloh bergan, xursand bo'lar ekan. Bitta o'g'il Jobir. Jobirga: "Bolam, men ko'nglim sezyapti, men ertaga qaytib kelmayman. Ko'nglim sezyapti, men ertaga qaytib kelmayman, bolam. Sen qolasan mendan keyin. Bolalarimga qaraysan, qizlar, sen meni o'rnimga otalik qilasan. Olloh senga yordam bersin. Qarzim, ozgina qarzim bor, uyimizdan eplab uzasan, bolam. Senga qolasan", deb turib chiqib ketdi. Chiqib shu yerda shahid bo'lgan. O'g'li yetib kelib, otasini ustida ho'ng otib yig'layotsa, "Bolam, yig'lama, otangni farishtalar qanot to'sib soya berib turishibdi. Qanotlari bilan osmonda farishtalar to'sib soya beryapti, bolam. Bolam", deb yupatgan. Keyin ertasi indin kunlar yana g'amgin holda yursa, "Bolam, senga bir narsa aytaman, cho'ta g'am holda yuribsan. Kecha Alloh taolo jannatdagi shahid, mana shahidlar bilan yuqorida gaplashdi. Otang bilan beparda gaplashdi", degan ekan. O'sha ulug' maqom o'sha bitta Abdulloh ibn Harom berilgan. Olloh seni otang bilan beparda gaplashdi. Pardani ochib gaplashgan. Shunaqa yaqin banda. Nimani hisob qilgan, bilmayman. Aytaman, to'qqiz qiziga sabr bo'lganligidan, Rasululloh uchun jonini berganligidan, ansorlarni tikka qilganligidan, aytaman, ko'p ishlari bor. Lekin Alloh taolo shu odam, shunaqa insonlar bor. Hozir manaqa sekin eplab nanaqa tushib, nima qilamiz? Shahidlarga salom beramiz. Haqqiga duo qilamiz. Payg'ambar alayhissalom har haftada bir marta kelib, o'tib turib, nima qilar, duo qilardi. O'sha sunnatni amal qilamiz. Chiroyli, chiroyli bo'lib duo qilib, o'shalarni qiyomat kuni jannatda uchrashishni so'rab, inshaalloh ketamiz inshaalloh. Amin. Alloh taolo Parvardigor bu ulug' maqomlarda, bu ulug' joylarda turibmiz, Parvardigor. Alloh taolo shu jang bo'lgan kuni biz, Parvardigor, biz yaralmagan edik, Parvardigor. Agar o'sha yerda bo'lsak ham, biz seni xizmatingda, payg'ambarning xizmati bo'lardik. Orzuyimiz shu. Alloh taolo bizni o'rnimizga xizmat qilgan o'sha ulug' sahobalar jannatilardan qilgin va o'shalarni yonida o'tirishni bizlarga nasib etgin, ya Robbal alamin. Allohu akbar. Bu nima? Sekin mana qaytib.